Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'ying. Shu orqali O'zbekiston va jahon yangiliklarini birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling. Antirekord O'zbekistonda. Bir kunda koronavirus va pnevmoniyaga chalinganlar 1200 dan oshdi. Shuningdek, 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 814 nafarni tashkil etmoqda. 2021-yil 21-yil holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etganlar soni 122048 nafarni tashkil etmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi xabariga ko'ra, so'nggi sutkada 719 kishida koronavirus va 492 kishida pnevmoniya aniqlangan. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz, deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.